Hamma biletlarni tanlaymiz, Bravoni konsertiga turamiz. Va nima mangacha yotib olding, katta qo'langni. Poyezdda hammang o'zingcha o'rgatasan, hammang. O, tekinxo'rlar ko'p. Biletlarni ko'rsatamiz срочно, давай. Poyezdgami bor bilet? Poyezdga biletingni og'zingga tiqib qo'y, tushundingmi? Bravoni konsertiga 11 sentyabrdan 16 sentyabrgacha o'zim sponsorlik qilyapman. Ey, Misha, sen qayoqdan o'zingni o'zingni puldor bo'lib sponsorlik qiladigan bo'lib qolding? Ro'yxat qarang, maydonga chiqyapti. Qo'ymaydi. Sen nima o'zingcha Bravo konsert sponsorman deyapsan? Kim qiladi sponsorlik? Qo'shni dalillarga yopishib Yo'q. Hurmatli граждан lar.